Assalomu alaykum. Bugungi kun tafsilotlari YouTube'ning Davr 24 kanalida. Dastavval bugungi dasturimizning qisqacha tafsilotlari bilan tanishing. Xushxabar, Rossiyaga yana bitta qo'shimcha reys qo'yildi. Xitoy O'zbekistonga virusga qarshi vaksinasini taklif qilmoqda. Nega? O'zbek san'ati judolikka uchradi. Ozodbek Nazarbekov ta'ziya bildirdi. O'zbekistonda tibbiy niqob taqib yurish talabi bekor qilindimi? Prezident hijob mojarosiga aralashdi. Tezkor xabar, Akrom Malik ozodlikka chiqdi. Pandemiya davrida homiylik qilganlar mukofotlanadi, prezident farmoni. Toshkentda dizayner Narimon Grigoryanni o'ldirgan qotilga sud hukmi o'qildi. Shu va boshqa xabarlar tafsiloti dasturimiz davomida. Xitoy O'zbekistonga koronavirusga qarshi vaksinasini taklif qilmoqda. Xitoy tomoni O'zbekistonga koronavirusga qarshi vaksinasini taklif qilib chiqmoqda. Bu haqda O'zbekiston 24 telekanali efirida ma'lum qilingan. Xitoy koronavirusga qarshi vaksinani ikkinchi sinov bosqichini muvaffaqiyatli tugatgan. Unda 50 mingdan ortiq turli yoshdagi ko'ngillilar ishtirok etgan va ularni emlash jarayoni ijobiy natija bergan. Endilikda Xitoy mazkur vaksinaning so'nggi 3-chi sinov bosqichini o'tkazishga tayyorlanmoqda. Shundan so'ng vaksina ro'yxatdan o'tkaziladi. Koronavirusga qarshi shtab a'zosi Feruza Hamraboyevaning so'zlariga ko'ra, Xitoy tomoni O'zbekistonga o'z vaksinasini taklif qilgan. Endilikda Sog'liqni saqlash vazirligi mutaxassislari ushbu taklifni va o'tkazilgan 1-chi va 2-chi sinovning barcha protokollarini o'rganib chiqishi kerak. O'zbekistonda tibbiy niqob taqib yurish talabi bekor qilindimi? Karantin choralari yumshatilgandan so'ng shaharda tibbiy niqobsiz yurgan odamlar uchrayapti. Niqob taqish ixtiyoriymi yoki bu talab bekor qilindimi? Ushbu savolga koronavirusga qarshi kurash shtabi a'zosi Habibulla Oqilov javob berdi. Tibbiy niqob taqilishi bo'yicha talablar bekor qilinmagan. Aksincha, tibbiy niqob taqish, ijtimoiy masofani saqlash va gigiyenik talablarga rioya qilish asosiy talablar bo'lib qolmoqda. Epidemiologik osoyishtalik agentligi xodimlari, ichki ishlar va Milliy gvardiya xodimlari bilan birgalikda tizimli ravishda reydlar o'tkazishi ko'zda tutilgan va talablarga rioya etmaslik uchun ma'muriy jazolar berilishi ham nazarda tutilgan, deydi Oqilov. Xushxabar, Rossiyaga yana bitta qo'shimcha reys qo'yildi. O'zbekiston fuqarolarini vataniga qaytarish maqsadida O'zbekiston Airways aksiyadorlik jamiyati tomonidan 2020 yil 31 avgust kuni Toshkent-Vladivostok-Toshkent yo'nalishi bo'yicha qo'shimcha charter reyslari qatnovi amalga oshiriladi. Aviakompaniya xabariga ko'ra, qatnov quyidagi jadval bo'yicha amalga oshirilishi rejalashtirilmoqda. Toshkent Vladivostok Toshkentdan chiqish vaqti 5:20, Vladivostokka kelish 17:20. Vladivostok Toshkent. Vladivostokdan ketish 19:20. Toshkentga kelish 22:05. Toshkent Vladivostok yo'nalishi bo'yicha aviachiptalarni aviakompaniya filialining markaziy sotuvlar ofisida Uzbekistan Airways Sales Jali navbat tartibida yo'lovchining shaxsan o'zi tegishli hujjatlarning asl nusxasi bilan kelgan taqdirda sotib olishi mumkin. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari uchun pasport va ketish uchun asos. Xorijiy fuqarolar uchun pasport. Tushunmovchiliklarning oldini olish uchun sizdan aviachiptalarni sotib olishni tezlashtirishda o'z xizmatlarini ishonarli tarzda taklif etadigan shubhali shaxslardan yordam so'ramasligingizni so'raymiz. Aviachiptada ko'rsatilgan narxni Uzbekistan Airways aksiyadorlik jamiyati filialining kassasida to'lagan pulingiz bilan solishtirishingizni tavsiya qilamiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Sizga yoqimli parvozni tilaymiz, deyiladi ma'lumotda. O'zbek san'ati judolikka uchradi. Ozodbek Nazarbekov ta'ziya bildirdi. Qo'shiqlarda yashaydi san'atsevar xalqimizning xushovoz xonandalari, hayotini kuy qo'shiqsiz tasavvur eta olmaydigan hofizlar ko'p. Shulardan biri O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Avazbek Mahmudovdir. Uni qo'shiqchilik san'ati ixlosmandlari, xususan andijonlik muxlislari juda yaxshi tanishardi. Bu serqirra inson qo'li yengil shifokor sifatida ham ko'plarning mehrini qozongan. Biroq endi u oramizda yo'q. Undan faqat ezgu ishlari, mahorat bilan aytilgan qo'shiqlari, saboq bergan talabayu shogirdlari, yo'lini davom ettiruvchi farzandlari qoldi. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi jamoasi nomidan Avazbek Mahmudovning oila a'zolariga, yaqinlariga ta'ziya izhor etib, chuqur hamdardlik bildirib qolamiz. Pandemiya davrida homiylik qilganlar mukofotlanadi, prezident farmoni. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev mehr saxovat ko'krak nishoni bilan mukofotlash to'g'risida farmonni imzoladi. Bugungi kunda butun insoniyat qatori ko'p millatli xalqimiz ham koronavirus pandemiyasi oqibatida yuz bergan og'ir sinov va qiyinchiliklarga qarshi sabot matonat bilan kurash olib bormoqda.
Ushbu ulkan ofatning mamlakatimiz hayotiga salbiy ta'sirini yumshatish, fuqarolar salomatligini asrash, ularni ijtimoiy himoya qilish bo'yicha davlatimiz va jamiyatimiz tomonidan o'z vaqtida ko'rilgan chora-tadbirlar samarasini bermoqda. Mana bunday murakkab va tahlikali vaziyatda mart va jasur olijanob xalqimiz yanada jipslashib, o'zaro yordam, mehr-oqibat, hamjihatlik va ahillik kabi yuksak insoniy fazilatlar sohibi ekanini yana bir bor amalda namoyon etmoqda. Sog'liqni saqlash sohasining jonkuyar vakillari, saxovatli tadbirkorlar, davlat va jamoat tashkilotlarining fidoyi xodimlari hamda boshqa tashabbuskor va faol fuqarolar mehr-saxovat ko'krak nishoni bilan mukofotlansin. Prezident farmoni. Ikkinchisi, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi mehr-saxovat ko'krak nishoni bilan taqdirlash bo'yicha vazirliklar, idoralar, xo'jalik boshqaruvi organlari, jamoat birlashmalari va boshqa respublika tashkilotlari hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari tomonidan taqdim etilgan ro'yxatlarni ko'rib chiqsin va tasdiqlasin. Uchinchisi, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi, O'zbekiston Milliy axborot agentligi, O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi va boshqa ommaviy axborot vositalariga mehr-saxovat ko'krak nishonlarini topshirishga bag'ishlangan tadbirlarni keng yoritish tavsiya etilsin. Mazkur farmonning ijrosini nazorat qilish O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri Abdulla Aripov va O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi rahbari Nizomiddinov zimmasiga yuklansin. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Prezident hijob mojarosiga aralashdi. Singapur prezidenti Halima Yakub ish joyida hijob kiyishni taqiqlagan savdo markazi atrofidagi vaziyatga aralashdi deb xabar bermoqda News 3 Times. Tangs savdo markazi ma'muriyati bir ayol xodimga hijobini yechishni buyurgandan keyin janjalli markazida qolib ketdi. Hijob kiygan musulmon prezidenti Halima Yakub bu mojarodan chetda qolmadi va o'z so'zini aytdi. Tangs bu cheklovlarni olib tashlashi va ishda hijobni kiyishga imkon berishni xabar qildi, dedi u. Odamlarni faqatgina ish uchun qobiliyatlari va xizmatlari bilan baholash kerak, boshqa narsa bilan emas, deb yozadi Halima Yakub Facebook sahifasida. COVID-19 davrida ishni yo'qotishdan qo'rqish va tirikchilikni o'tkazish qiyin paytida kamsitish holatlari odamlarning xavotirini yanada oshiradi, deb qo'shimcha qilgan Singapur prezidenti. Toshkentda dizayner Narimon Grigoryanni o'ldirgan qotilga sud hukmi o'qildi. Dizayner Narimon Grigoryanning qasddan o'ldirilganligi yuzasidan jinoyat ishi bo'yicha sud hukmi e'lon qilindi. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudida fuqaro Narimon Alimjonov, ya'ni dizayner Narimon Grigoryanni qasddan o'ldirganlikda ayblangan sudlanuvchi B.S. Burkitbayev 1996-yilda Toshkent viloyatida tug'ilgan O'zbekiston Respublikasi fuqarosi o'zbek muqaddam sudlanmagan shaxsga nisbatan jinoyat ishi ko'rib chiqish bo'yicha sud jarayoni nihoyasiga yetdi va sud hukmi e'lon qilindi. Bu haqda Oliy sud matbuot xizmati xabar bermoqda. 2020-yil 14-avgustdagi sud hukmiga ko'ra, B. Burkitbayev O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi, qasddan odam o'ldirish va boshqa moddalarda nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topildi. Burkitbayevga uzr-kesil o'tash uchun 18 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Tayinlangan jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tash belgilandi. Eslatib o'tamiz, Narimon Grigoryan jasadi joriy yilning 14-yanvar kuni qotillik alomatlari bilan Yashnobod tumanidagi ijarada yashab kelayotgan uyi mehmonxonasida topilgan edi. Tezkor xabar: Akrom Malik ozodlikka chiqdi. 2016-yil konstitutsion tuzumga tajovuz aybi bilan 6 yilga ozodlikdan mahrum qilingan navoiyshunos olim, shoir va yozuvchi Akrom Malik O'zbekiston mustaqilligining 29 yilligi munosabati bilan bir guruh mahkumlar qatorida afv etildi. 27 avgust kuni navoiyshunos olim, shoir va yozuvchi Akrom Malik 4 yildan so'ng qamoqdan ozodlikka chiqqani ma'lum bo'ldi. U O'zbekiston mustaqilligining 29 yilligi munosabati bilan bir guruh mahkumlar qatorida afv etilgan. Ma'lum bo'lishicha, Akrom Malikov taxallusi Akrom Maliki bo'lgan. 2016-yil iyul oyida Milliy xavfsizlik xizmati, ya'ni hozirda Davlat xavfsizlik xizmatida tomonidan qamoqqa olingan. Shunda u Jinoyat kodeksining 159-moddasi, konstitutsion tuzumga tajovuz hamda 244-moddasi, ya'ni jamoat xavfsizligiga tahdid bilan ayblanib, 6 yilga ozodlikdan mahrum etilgan edi. Akrom Malikning muxolifatdagi Muhammad Solih bilan hamkorligi va Abdulloh Nusrat taxallusi bilan yozgan siyosiy tanqidiy maqolalari jinoyat sifatida baholangan, deyiladi xabarda.
Shoir va yozuvchi Akrom Malik qamoqda ham ilmiy va badiiy ijod bilan mashg'ul bo'lib, uning jangchi, xalqqa kabi qissalari, qalbning ichidagi nur risolasi va yana bir necha she'rlari ijtimoiy tarmoqlardan jamoatchilikka yetib borgan deya ma'lum qilinadi. Xabar o'z nashrining yozishicha, 2019-yili Toshkent viloyatining Ohangaron tumanidagi 48-chi manzil muassasada jazo muddatini o'tayotgan Akrom Malik mazkur muassasada saqlanayotgan mahkumlar nomidan prezident Shavkat Mirziyoyevga tabrik yo'llagandi. Hozircha sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz mana shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.